Xitoy Xinjiangdagi Uyg'ur va boshqa etnik ozchiliklar maxsus lagerlarda zulmga uchrayotgani va majburiy mehnatga jalb qilinayotganini rad etib keladi. Aksincha, ular baxtli hayot kechirayotganini tasvirlar orqali bot-bot ko'rsatishga harakat qiladi. Yaqinda davlatga qarashli Xitoy markaziy televideniyasi Tog'lar ortida Xinjiangda hayot nomli 80 daqiqalik hujjatli film taqdim qildi. Unda mintaqada yashovchi 24 shaxsning hikoyalari o'rin olgan. Filmda gapirgan qahramonlarning barchasi hayotidan mamnun ekanligi, ish va imkoniyat yaratib bergani uchun Xitoy hukumatidan minnatdor ekanligini aytadi. Sobiq fermer Zulayho esa 32 soat yo'l yurib, yuzlab chaqirim uzoqlikdagi boshqa shaharga ishga borib kelayotganidan baxtli ekanligini aytadi. Qiziga ish topib berganligi uchun onasi kamera qarshisida ko'z yoshlarini to'xtata olmaydi. Qizim aqlli, chiroyli chiqdi. O'zi qanday yaxtos biz shuni qo'shilmiz. Qiz bolaning ishlashiga qarshi bo'lgan onasi fikrini o'zgartirganini va endi bundan xursandligini aytadi. Filmda shuningdek Xinjiangdan olisdagi Chengdu shahrida Uyg'ur taomlarini pishirib sotayotgan er-xotin hikoyasi ham beriladi. Reportajda qahramonlar tomonidan Uyg'ur kalimasi ishlatilmaydi. Taomlarni esa Xinjiang milliy taomlari deb taqdim qilishadi. Xitoy hukumati hatto maxsus lagerlarda saqlanayotgan musulmonlarning baxtli hayot kechirayotgani va taqdiridan mamnun ekanligini bundan oldin ham ko'rsatishga harakat qilgan. Biroq huquq faollari, guvohlar va xalqaro tashkilotlar Xitoyda Uyg'urlarga qarshi zulm bo'layotganini ta'kidlashadi. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati, Kanada hamda Niderlandiya parlamenti Xitoyda Uyg'urlarga nisbatan genotsid bo'layotganini aytib chiqdi. Xitoy hukumati Xinjiangda Uyg'urlarga qarshi genotsid ayblovlarini keskin rad qiladi. Xitoy ekstremizmga moyilligi bor diniy ozchiliklar qayta tarbiyalash lagerlarida tarbiyalanayotganini aytadi. Xalqaro tashkilotlar Xitoyni Uyg'ur ayollarini bichish va bolalarni o'z oilalaridan ajratishda ayblab keladi. BBC surishtiruvi Uyg'urlarning majburan paxta dalalarida mehnat qildirilayotganiga dalolat qilgan. Surishtiruvlar muttasil jinsiy zo'ravonlik va qiynoqlarga oid ayblovlarni yuzaga chiqargan.